Bu o'yinlar hayot uchun kurashni hech qachon to'xtatmagan insonlar uchundir. Ammo sobiq afg'on ma'lul askarlari uchun ushbu o'yinlar shuningdek tashqi dunyoga bir darajadek bo'ldi. Sidnidagi marosim tugashi bilan 6 nafar jamoa a'zolari uyga qaytishdan bosh tortdilar. Ularga ko'ra o'yinlar va marosimning keng yoritilgani sportchilarni toliblar nazariga tushirib nishonga aylantirgan. Suhayl Britaniya askarlari bilan birgalikda gazma qilayotgan payt yo'l chekkasida o'rnatilgan moyin sababli oyoqlarini qo'ldan bergan. Agar biz Afg'onistonga qaytsamiz, tahdidlar juda ko'p. Bu yerga kelganimizni hech kimdan yashira olmaymiz. Afg'onistondagi toliblar va turistlar orasida shunday bir tushuncha bor. Agarda sen bir kofir bilan o'ltirsang va yoda ular bilan avqotlansang, sen ham mu'min emassan. Bu ularning fitvolari. Agarda biz Afg'onistonga qaytib borsamiz, hayotimiz xavf ostida bo'ladi. Avstraliya hukumati sportchilarning arizalarini diqqat bilan ko'rib chiqishni aytmoqda. Yigitlar hukumatning javobini kutar ekan, xayriya tashkilotlari ularni oziq-ovqat va boshpana bilan ta'minlab turibdi. Shuningdek, sportchilarga sun'iy oyoq tuzatish uchun ham xayriya orqali pul yig'ilmoqda. Afg'onistondagi nogiron shaxslarning hayoti juda qiyin. Avstraliyada biz kabi shaxslar uchun barcha imkoniyatlar muhayyo etilgan. Bu yerda savdo markazlariga borsamiz, arobalarimiz uchun barcha qulayliklar mavjud. Agam dimushkilsara mahdi mushkilatsa Afg'oniston dimushkilatsara. Shahzoda Arining janglar sabab ma'lul bo'lgan askarlar uchun yo'lga qo'ygan bellashuvlarda 18 mamlakatdan 500 sportchi ishtirok etgandi. Afg'oniston jamoasi ham ushbu raqobatda ishtirok etish uchun bu yerga safar qilgandilar. Afg'on sportchilari Avstraliyadan boshpana so'ragan yagona shaxslar emas. Bundan 18 yil avval Olimpik o'yinlariga kelgan sportchilardan 100 dan ortig'i uyiga qaytishdan bosh tortgandilar. Afg'onistonlik sportchilarni boshqalardan ajratib turadigan jihati, ular NATO kuchlari, jumladan Avstraliya askarlari bilan birgalikda jang qilganlar. Ularning vakiliga ko'ra, sportchilarni xavfsiz kelajak bilan ta'minlash kerak. Bu yigitlar biz yaxshi hayot kechirishimiz uchun o'z oyoqlari, oilasi va do'stlarini qurbon qilganlar. Menimcha, xalqaro majburiyatlarga rioya qilgan holda bu shaxslarga yordam berish kabi axloqiy vazifamizni bajarishimiz kerak. Ba'zi sportchilarning xonimlari va farzandlari Afg'onistonda qolishgan. Oilalari bir kun kelib, ular ham Avstraliyaga kelishlariga umid qilmoqdalar. Ammo Avstraliya ularning kelajak vatanlari bo'ladimi yo'qmi, buni aniqlash uchun bir necha vaqt lozim.